Maslahat: hech qachon uyinglarda ma'raka qilayotganinglarda pista, bodom, har xil chaqchoq, shokolad olasizlar-ku, o'shalarni salafanini og'zidan ochmasdan biqinidan yirtmanglar. Biqinidan yirtsangizlar, dasturxonni yig'ishtirayotganda salafan top, anaqa коробка top, biron yoqdan bor, nima qilib kel, bor, anavi bibingni xalatini salafanini olib kel degan narsalar bo'lmaydi. O'zini salafaniga shunday olasizlar, solasizlar. Va ikkinchisi, uyinglarga ma'raka qilayotganinglarda hech qachon 2 kun oldin ovqat yemanglar, 2 kun och yuringlar. Chunki ana bu salat qitingdan qolibdi, san ye, shu bilan yuvib tashlaymiz. Ana bu samsachadan bir dona qolibdi, shundan ye, lalisini yuvib tashlaymiz. Ana bu ovqatni san ye, qittigina qolibdi o'zi, bo'lmasa olib помойка, o'zi помойка tashlamoqchilar, lekin sen uni yeyishing kerak, chunki u qittigina qolgan, o'l bo'lmasligi kerak, san uni yeyishing kerak, xohlaysanmi yo'qmi. Uchinchi maslahat: hamma bilan yaxshigina salom alik qilinglar, chunki dasturxonni yig'nashga sizlarga yordamchi qo'llar zarar qilmaydi. Agar aftinglarni turush qilib salom alik qilsanglar, hech kim sizlarga yordam bermaydi. O'sha посуда ni ham o'zlaringiz yuvasizlar, boshqasini ham o'zlaringiz yuvasizlar. Так что kun bo'yi ishlaringiz посуда yuvish bilan o'tib ketadi. Uchinchisimi, to'rtinchisi bo'lsa, bu olgan, ana bu qolib ketgan narsalarni hech qachon hammasini bitta joyga холодильник ka qo'ymanglar. Bir birini hidini urib, boshqa qilib, boshqa qilib, в общем, yeb bo'lmaydigan bo'lib qoladi. Keyin umuman sizlar ham yeyolmaysizlar, boshqalar ham yeyolmaydi. Ayniqsa yangi yilga 2 kun qolganda ma'raka qilsanglar, chunki u narsalarni yangi yilda ham ishlatish zarar qilmaydi. Va beshinchisi, dasturxondagi narsalarni, samsacha, печенье, salatlarni заказ bergan bo'lsanglar ham, o'zim qildim, o'z qo'llarim bilan qildim, a retseptini sizga ma'raka o'tgandan keyin tashlab beraman deb, ma'rakadan keyin so'rab kelishsa, yo'q, hozir vaqtim yo'q deb, mehmonlarni kuzatishim kerak, dasturxonni yig'nashim kerak deb, ish qilib navbatni yoqib olasizlar, lekin o'zim qildim deb turaverasizlar.